Assalomu alaykum Bog'li mebel kuzatuvchilari. Mebellarimiz обзор ini boshladik. Bu fasonimiz 8 million so'm. Vodiy bo'yicha доставка, установка bepul. Boshqa viloyatlarga faqat доставка qilib beramiz. Shkafimiz razmerlari 240 ga, balandligi 210. Спальный miz bosh tarafidan oyoq tarafigacha 225, tumbadan tumbagacha 265 joyga tushadi. Трюмо yimiz 130 ga, balandligi 185. Bu modellarimiz 7 million 800 ming so'm. Vodiy bo'yicha доставка, установка bepul, boshqa viloyatlarga доставка. Трюмо larimiz aylanadi, razmerlari 120 ga, balandligi 185. Bu ham tumbadan tumbagacha 165 joyga tushadi. Bosh tarafdan oyoq tarafigacha 225. Matraslarimiz ikki taraflama. Bu shkafimiz 230 ga, balandligi 213. Bu tarafi мужской tarafi. Tortmalari bor. Ikki chetlari sekretni ochiladigan. Bu tarafcha mana oyoq kiyimlarga ham qo'yilgan, tepada seflari bor. Bularimiz 6,5 million so'mdan vodiy bo'yicha доставка, установка miz bepul. Shkaflari 230 ga, balandligi 215. Трюмо larimiz razmerlari 150 ga, balandligi 190. Спальный larimiz 225 ga, спальный ni o'zi 190, tumbalari bilan 260 lik joyga tushadi. Bularimizni komplegi 14 million so'm kami bor. Bularda troyka, mehmonxona komplegi ham qo'shilgan. Oyoq tarafida sofalari bor. Bu ham xuddi shuni singari. Oyoq kiyimlarga tepada seflari bor. Трюмо lari aylanadi. Orqa tarafida polka, seflari bor sekretning. Razmerlari bir xil. Keyingi modelimiz трюмо yimiz 120, balandligi 180. Shkaflarimiz 213 ga 240. 6 qanotli. Bularimizni narxlari 8 million 300 ming so'm. Vodiy bo'yicha доставка, установка bepul. Bu modellarimiz 8 million 200 ming so'm. O'zbekiston bo'yicha доставка miz bepul, vodiy bo'yicha установка si ham bor. Bular 5 qanot deb qo'yiladi, 5 ta eshiklik. Razmerlari shkafni razmeri eni 230, balandligi 210. Трюмо larimiz 120 ga 180. Спальный bosh tarafdan sofasigacha 255, bu yog'i 265 joyga tushadi. Ma'qul kelsa pastdagi nomerlarimizga aloqaga chiqaverasizlar.